Buxorodan. Buxorodan. Buxorodan keldik. Gap yo'q. Sergan chiqar. Qanday ko'rib o'zingiz ko'z bilan ko'ryapsiz? O'rgansa bo'ladimi? Ha, o'rgansa bo'ladi. Yo'q, yolg'on emas bu. Hammasi rost. 8 dollardan 1,5 ming dollargacha hunarli bo'lib ketasiz. Yolg'on gap emas. Uskunalar bilan komplekt qoliplari bilan birga. Mana chiqarishayotgan mahsulotlar. Ha, buni o'zimiz qildik bugun. Mana shuni o'zingiz chiqardingiz uch kunni o'rganib. 2 kunga o'rganibdi. 2 kunda? 2 kunga bugun. 2-kun. Shohida bahormang. Salomat bo'ling. Ha, nima o'rgatyapsizmi? Ha, bo'ldi. Xudo xohlagan bo'lsa. Qayerlardan bor hozir o'rganuvchilar? Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Zomindan bor mana. Aha. Buxorodan bor, Jizzaxdan bor. Kelishyaptimi, o'rganib ketishyaptimi? Kelishyapti, nariga xonalarimizda hozir. Ha, u yoqdagilar. Ha, termotravertin chiqarishyapti, xonalarda ham video davomida. Bola Anjon Ulug'nordan tanigan, bilganlar bo'lsa, mana shu shogirdimizga chiqishaveradi. Xohlasa qancha zakasi bo'lsa, behijolat chiqarib berishaveradi. Biz qanday chiqarsak, ana shunday chiqarishni boshladi bola davomida. Komplekt holatida qolibdi, 2 ta emas, 3 ta qilib beramiz. Agar listi qaliligi necha desa, 3 plisovoy cherez shtangili bilan kelishaversin. 1,5 ming dollardan xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab dastlabki qilib beraman. Kompressor 50 dollar bo'ladi o'zi. Kompressor 100, mikserga 50 dollar yozamiz biz. Yo, apparat oladi-yu. Menda mikser bor deganlarga aytsa qilib mix qilaman. Bo'ldi aka, 60 mingdan bo'lsa 60 ming aka. Bo'ldimi, kelishdikmi hozir aka? Ha, kelishdik. Qayerdan hozir akalarimiz kelishgan ekan, mana panellardan zakaz qilishdi. Shloka blokdan bo'lgan ekan aka uy. Shuna dedingizmi? Mana bo'layotgan jarayon, kimga yolg'on, kimga rost. Assalomu alaykum qadirdonlar. Yana bir bor assalomu alaykum. Yetmang, yetmang, qo'ying, yaxshimisiz? Hozir birga intervyu qilganmiz aka bilan. 2 kun bo'ldi Buxorodan keldim, 2 kun, уже 3-chi kundan. Bugun 3-chi kuni. Ishlashyapti, o'rganishyapti. Yolg'onmasa? Yo'q, yolg'on emas bu. Hammasi rost. 8 dollardan 1,5 ming dollargacha hunarli bo'lib ketasiz. Yolg'on gap emas. Uskunalar bilan komplekt qoliplari bilan birga. Mana chiqarishayotgan mahsulotlar. Biz obunachilarimizga hech qachon nima deydi? Yomon narsa tavsiya qilmaymiz. Iloji boricha yaxshi o'zimizga ilingan narsani sizlarga ham ilinamiz. Mana shunday tashqi fasadni termopanellarni ishlab chiqarilayotgan jarayonga kelganmiz. O'rgatish obucheniyalar bepul. Video davomida aniq tiniq ma'lumotlarni berib yoritib o'tganmiz. Ish jarayoni. Biroz yomg'irdan keyingi holat, bu narsaga xafa bo'lmay turasizlar. Bittadan like'ni bosib turinglar o'rtoqlar. Yana yangi ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hozir videoda to'liq ma'lumotlarni berib o'tganmiz. Tushunmaganlar tushunib olasiz video davomida. Mana yana bitta xona o'rgatilayotgan. Tomjon, bay xohlasa termotravertin chiqaradigan joyimiz xohlasa. Mana bu narsalar xomashyolari, mana 15 dan 18 plotnigacha penoplast orqasiga ham o'tiblet, ham shumjalasa bo'ladi xohlasa. Bu ishlarimiz mana. Obucheniya o'rgatadigan joylarimiz xohlasa. Ha, bu yerda mana mahsulotlar chiqyapti. Hormang. Assalomu alaykum. Mikrofonni bering akaga. Urib boras. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Qayerdan manzil? Buxorodan. Buxorodan keldik. Gap yo'q. Sergan chiqar. Qanday ko'rib o'zingiz ko'z bilan ko'ryapsiz? O'rgansa bo'ladimi? Ha, o'rgansa bo'ladi. Yaxshimi? Yaxshi. Sizlar tarafda bormi, yo'qmi bunaqa ishlar hozir? Bizlar tarafga bu bor, lekin ancha buncha rivojlanmagan. Ha. Vobshe rivojlanmagan. Endi kirib kelayotgandir. Siz o'zi ustachilik qilasizmi yo'q? Yo'q, umrimga vobshe ustachilik qilmaganman. Lekin qiziqdingiz. Qiziqib, qiziqib kelib, shu yerga ham o'rganib. Gap gap bo'lsangiz, sizlarga bular onalari uyimni bitirib beribdi degan ekan, paltarashka balasi ular bor ekan bularni. Mahsulot 250 kvadrat tashishdi, ular mayatdim. O'shanga hunarli bo'lib qolar deb telefonni yopasdim, onalar olib keldim bular. Ustroyka ishlamaydi ekan, endi polni zakazni mana shu yerda o'zlari chiqarib olib, zakazni olib ketyapti, instrumentlarni olib ketishyapti bular. Ha, o, сразу hozir o'zingiz uyingizga 250 kvadratni shu yerda o'rganib chiqazib yuboryapsiz-da. Keyin endi o'rganib oldingiz, stanogini ham olib ketyapsiz, u yoqda ham chiqazaverasiz. Hozir o'zingizga shu yerda chiqarib ketyapsiz. Zakazni o'zi setda praktika qilib, polni chiqaryapti. O'zimizga ham uyga. Gap yo'q. Buxoroga ham kirgizamiz bozoriga. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Chiqayotgan mahsulotlarni ham bitta ko'rsataylik. O'zingiz qilganingiz qani o'zingiz? Necha kun bo'ldi kelganingizga? Necha kun bo'lishi? Bir 2 kun bo'lgandir-da, bugun 2-chi kun. Bugun 3-chi kun. Ha, buni o'zimiz qildik bugun. Mana shuni o'zingiz chiqardingiz uch kunni o'rganib. 2 kunga o'rganibdi. 2 kunda? 2 kunga bugun.
İkinci gün özüm işle yapmam olacak. Nazarı bulduk ya. Keçi amali işlerdi. Bugün ben çıkarıyordum. Gap yok. Zor bana. Oca birinci günden kılıp, oca ikinci günden ana koyup. Aka nima deysiz? O'rgansa bo'ladigan ish ekan. Qiyinmasmi? Yo'q, qiyin emas. Shu главный желаниеda, aytadi ku, желаниеga ish qo'yish kerak, xo'sh. Xo'sh bilan. Tushunarli. O'zingiz hozir sразу bularni tayyor bo'lgan olib ketasiz. Apparatlarni olib ketasiz, uyda davom ettiraverasiz. Xolasi, ha, davom ettiramiz. Bir kunda qancha chiqarsa bo'lar ekan? Bunday o'zingiz mana примерно sizni kuchingiz bilan. Endi bir o'zingizmi yoki ikki kishigami? Endi ikki kishi bo'lsa-da, bari yordamchi bo'lsa yaxshi. Shu ikki kishi bo'lsa qancha? 200 dan ziyod bo'ladi. Ziyod daje 300 dan. Bemalol qilsa. Bemalol ha. Gap yo'q. Chiqayotganini ko'rib turibsiz, hammasi tekis, chiroyli. Faqatgina endi qursa bo'ldi. Mana shu yerga hozir qurish holatiga qo'yib qo'yishgan. Gap yo'q. Mana kecha hammasi mana shularni qilgansizlar, qilgansizlar. Shuncha. 2 kun ichiga bo'ladi. Mayda, ichkarida ham bor yana. 3 kunligi. Bugün çıkarışı yaptı. Bugün oca üçüncü günü endi çıkarışı boşluğu yaptı. Koy. İş ağırmaz mı ki? Yok, iş ağırmaz. Ağırmaz. Şu asosiyi iş bölse de iş bölse Çin yürekten ne kadar da. Aması o son bölgede. Az rastor ile var mı yok? Rastor, bor. Bor, bor, rastor. Ha, bitti hani kursatı verin. Zor bu lan. Öldü olsun. Zor bir çıkar yaptı. Gene buralar bakalım. Bunlar da kette yapılı cari yokken de şimdi yavaşça çıkarı alıp başta şey yaptı. Sıra zıplı alınca bir şey kere. Bas oraya gel. Bismillah. Bunu stikla valatayan koşar şekilde. Ha, fibra değil mi? Bana, bana onlar sen yap koşarken. Çünkü içinde rast vardı, içinde körünüp durup da. Shovqini bor ekan-da. Mana shunday ish jarayoni. Mana shunday tayyorlanadi. Xo'p, bu yerda tarozida demak, rastvor tortib bir xilda bo'lish uchun aytgan nima deydi? Abyomda bo'lish uchun tashlab olib, undan keyin ana shunday vibrastolda qilsa bo'ldi-da. Da, shunday. Bahodir aka, mana shuni o'rganib, stanoklar bilan hammasini olib ketish qancha aka? Narxi. Vibri ko'p endi. Qolpimiz ham assortimentimiz ko'p, vibrator, stol, mishalka, hamma yo'q bilan cherez taroz ishlanadi bu narsa. Ha. Ishlamagan, xudo xolosa 800 dollardan boshlab 1.5 ming dollargacha qilib beryapti. Hammani sharoitiga qarab yengillik kiritib beryapmiz. Bir xillar obyomni kattaroq qilaman desa 1.5 ming dollar, bir xillar sal deroqni boshlayman desa 800 dollar, bir xillarga 1200 dollar holatiga qarab qilib berilaveradi. Tushunarli. O'zidan chiqarib, chiqarib, sekin qorib qo'shadigan assortiment, boshqa deganda, bola sharoitiga qarab endi ixtiyor. Ma'lum qoliplari sizlarda bor, har qanday shakl, hammasi bor. Sexi ham o'zimizda bor. Vibr hozir 5 xil yo'nalish bo'yicha bor vibr, xolosa 6-7-sisi, xudo xolosa keyingi videomizga yana yangi modellar chiqyapti. Hozir yo'nalishimiz 5 xil yo'nalishda bor qoliplar. Optimal. Tushunarli. İsminiz nima edi? Abdurahmon. Abdurahmon aka, sizga katta rahmat. Qiziq bo'lsa, mana Buxoroda, ha? Qaysi joyda? Buxoroni o'zidan Samarkandskiy shu sentrdan. Sentrdan. O'sha yerda mana shu akam ish boshlayaptilar, xudo xolosa. Agar Buxorodan sizlarga mana shunaqa termopanel kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilsangiz chiqarib berishadi. Albatta. Yaxshi, sog' bo'ling aka. Rahmat. Sog' bo'ling. Mikser 50 dollar bo'ladi o'zi. Kompressor 100, mikserga 50 dollar yuzlanamiz biz. Yo'q, apparat oladi-yu. Menda mikser bor deganlarga aytsa ham biznes qilamiz aka. Hozir nimaning savdosi bo'lyapti, Muhammadjonniki? Yo, Mahmud aka. Bular mikserni minus qilib turib, uning qolib bering deb shu hisoblayapsiz kerak. Ha. Bular nima aka, komplektatsiyasi? Komplektatsiyasi bor. Hozir qaysi qolipdan bo'ldi aka o'zi?
Maş 3D fasonda mı? Firma travertin qoliblari. Ana ofisdamiz hozir bu yerda Jizzaxdan kelishdim bilan. Jizzaxdan kelishgan termopanelni uje o'rganib ketishibdi va uje nima deydi? Qanday tayyorlash termo travertinni, ya'ni mana bu narsani mana buni ayniqsa mana bu shaklini qoliblarini olishyapti. Shuni o'rganib ketish jarayoni mana akalarimiz kelishibdi, 3-4 oydan beri kuzatardik. Rossiya dedim, Rossiyadan keldik, keyin mana o'zi olishga keldik deyshapti. Hozir Bahodir akamiz bilan to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bu yerda nima bizneslar ketyapti. Tanishtiramiz hozir. Gazablok, gipsablok hammasi bor. 10 xil biznes bor. Kelishdilaringmi axir? Bo'ldi aka 60 mingdan bo'lsa 60 ming aka. Bo'ldimi kelishdikmi hozir aka? Ha, kelishdik. Qayerdan hozir akalarimiz kelishgan ekan, mana panellardan zakaz qilishdi. Shloka blokdan bo'lgan ekan aka uy. Shuna dedingizmi? Sizga utepleniyaga kerak bo'lyapti hozir mana qishdi kuniga. Akam so'radilar, menga rang-ro'yini qizig'i yo'q, faqatgina uyda issiq tutish uchun aynan shu termopanel kerakligini bildingiz-da hozir. Endi mana shu eng optimal variant bo'lyapti sizga, yechim. O'zi oldin qilib ko'rilmagan o'zi aslida. Aha. Tavakkal surishtirildi endi. Baribir bundan boshqa variant chiqmayapti-da. Chiqyapti. Qimmat. Udobniyroq variantini qidirgan holatda. Yo'q, cho'ntak hamyon bopi, ham utepli, ham shumizalasi bo'lishini eshitib bilib kelishganda. Aslida bunday-da, puli bor odam misol uchun o'sha qimmat zo'r mashinani minadi. Ha, puli yetgani baribir Nexia boshqa degan puli yetgan odam baribir misol uchun bunaqa zo'r plitkadan qilish mumkin. Plitka masalan uchun kvadrat metri ancha qimmat tushadi-da. Ha, bu termopanel hozir kvadratini qanchadan kelishlaring? Endi bular nima deydi? Tashdi mahalladoshim ekanda Islomjon. Aha. Nasa deya olmadim, xolosa bir sulov qilib beradigan bo'ldim, xolosa 60 ming so'mdan baraka qilib qo'ydim bularigini. 60 ming so'm. Boshqacha variantda o'zi 60 ming so'mdan yo'q edi. To'g'risini aytish kerak, qo'shni qishloqdan ekan, yaqinroq ekan. Hech ish tushib kelmagan bu insonlar 60 ming so'mdan mana baraka qilib hozirni mag'lub. Lekin 85 ming so'mdan 120 minggacha o'zi asli. Endi bularni nima bir tomoni mana qa g'ishqoson qilib bermaymizda, guli qo'y tekis bo'ladi. Bir sulov. Splashni bir sulovni tekis, ha, endi buningga mehnat kerak edi, mana qo'l mehnati, Islomjon o'g'lar. Qo'l mehnati bo'lmaydi-da, bularni splashni stabilni bo'ladi. Tushunarli. Shuning uchun ishlab berdi. Shuni yengilroq qilib berdi. Qiziqqanlar gazini bosamiz. Mana shunday termopanellarni mana bu yerda 2 sloy bor. Bu yerda mana bu panel pok bor-ku, bu oddiy pok emas, bu zangori boshqacha ishlangan. Knaft termotech bo'ladi. Knaft. 18 plotniysiga liboy bilan garov o'ynayman, 18 plotniydan kam chiqmaydi. O'shanga bir sloy mana berilgan, chornisi. Undan keyin ikkinchi sloyga mana bunday rangli variantida g'ishli qilib, fason qilib chiqarilgan narsalarda bular. Shuning uchun hozir splashni fasoni kerak emas deyilganlar uchun shunaqa kelishildi. Kelishdik. Shlaga bloydan keyin guli qo'y bo'ldi de, endi bular mana qo'l mehnati yo'q bo'ldi dahonashish varianti. Yaxshi. Mana do'stlar, kimga qiziq bo'lsa, shu yerda shu termopanellarni, termotravertinlarni ishlab chiqarishayotgan va o'rgatib qo'layotgan. Ha, bu chenasi ham bor Islomjon. Yo'nalishimiz ko'p, mana gold fasad plitkalari bor dahonasa, vibr ko'p. Qaysi biridan desa termopanel dedim, termotravertin dedim, gip kikan men dedim, jit kikan men dedim. Hamma yo'nalish bo'yicha dahonash ishlab chiqarishimiz bor aslida. Hozir bu yerda kelib o'rganayotganlar bor, ya'ni bu narsani birinchi marta ko'rsatib o'tishimiz emas. Mana bu yerda chiqayotgan mahsulotlarimiz. Mana bu narsa mana koson soyiga dahonasi bugun kechga qurilsa koson soyiga atrofga qilamiz, dastavka buni dahonasi. Tushunarli. Quriydigan bo'lsa dastavka. Mana bu xonamiz, abuchuni xonamiz xolos, sostavlari bilan yozish chizdi qilishyapti, o'rganish. Shunda faqat 5 litr suv davlatga bo'lyapti. Shohida bahormang. Salomat bo'ling. Ha, nima o'rgatyapsizmi? Ha, bo'ldi. Xudo xolgan bo'lsa, qayerlardan bor hozir o'rganuvchilar? Assalomu alaykum yurtdoshlar.
Zomindan bor mana. Aha. Buxorodan bor, Jizzaxdan bor. Kelishyaptimi, o'rganib ketishyaptimi? Kelishyapti, nariga xonalarimizda hozir. Ha, u yoqdagilar. Ha, termotravertin chiqarishyapti, xonalarda ham video davomida. Bola Anjon Ulug'nordan tanigan, bilganlar bo'lsa, mana shu shogirdimizga chiqishaveradi. Xohlasa qancha zakas bo'lsa, behijolat chiqarib berishaveradi. Biz qanday chiqarsak, ana shunday chiqarishni boshladi bola xohlasa. Gap yo'q. Mana bu yoqda pigmentlari menimcha qo'shadigan. Bor xohlasa. O'shalardan qo'shib ko'rsatilayotgan. Yana bularda boshida aytib o'tganimizdek, mana shunday termopanellarni ham ishlab chiqarishni o'rgatiladi. Narx navosi, obucheniyalari qanaqa bo'ladi? Termopanel ichida endi bitta termopanel emas. Termopanel gibki kamay, jitki kamay. Ya'ni ikki xil yo'nalishda Islom Jo'rayev kanalidan chiqib, lakni urib turishsa, ikkita yo'nalishda besplat mashinchiga qo'shib o'rgatib beraman. 3 ta. 3 tani bitta emas, 3 tasi bitta bo'ladi. Lekin narxi bittaga. Narxi bittaga xudo xolasa. Ha, u 3 ta yo'nalish. Mana shuni o'rganish. 3 ta yo'nalishnikini qilib beramiz xudo xolasa. Ruchni qo'l ishlov varianti bor xudo xolasa, sepma varianti bor bu narsani ham yo'nalishlari ko'pda Islomjon bu narsani yo'nalish. Hamma yo'q apparatlari bilan ruchni variant, kompressor, mikser, pulverizator, ugul kesadigan hamma yo'q bilan birga xudo xolasa 1100 dollardan O'zbekiston bo'ylab ham obucheniyani o'rgatamiz. Ham apparatlarning texnologiyalarini dastavkasi ham o'zimiz zimmamizda bo'ladi xudo xolasa. Yetkazib beriladi. Ha, lahti tirsillat urib tursa bo'ldi. Ha, yana bundan tashqari akalarimizda gipsoblok, gazoblok hammasini qoliblari va uskunalari bor. Ularda ham obucheniyalari bor. Ularda ham obucheniyalari bor. Islomjon xudo xolasa. Narxlarimiz xudo xolasa Islomjon. Obunachilarimiz xudo xolasa lahti bosib tursa pul ushamaydi obunachilarimizda. Musofirda yurgan aka-ukalarimiz ham ko'rsin. Ko'proq odam ko'rsa xudo xolasa. Ko'proq biz ham bonuslari qilamiz Islomjon xudo xolasa. Gap yo'q. 650 dollardan boshlab O'zbekiston bo'ylab 950 dollargacha dastavka. Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonga 1100 dollardan dastavka, 900 dollardan dastavka yo'nalishlarimiz bor apparatlarimiz. Narxini farqi nimada? Narxini farqi endi Islomjon, yevro qolipimiz bor xudo xolasa, i abichni prosto qoliplarimiz bor. Mana bu narsa yevro qolip deydi Islomjon. Mana sharnilik kitobga o'xshab, raskalochka ikki tomonga ochiladi. O'shaning uchun. O'shanisi O'zbekiston bo'ylab 900 dollar. Narga abichni prostoyi bo'lsa 650 dollarlik ham bor, 750 dollarlik ham bor. 2-8lik ham bor, 3 plisoylik ham bor. Listini qalin, yuqoriga qarab qilaman xolasa. Buyurtma bersangiz, o'shanga qarab tayyorlab berishadi. Gazobloklar ham bor. Gazoblok apparatlarimiz ham bor, xolasa, ularga ham chiroyli qilib bonuslar qilib beramiz, xolasa, Islomjon. Obязательно kommentariyada to'xtamay yaxshi fikrlar yozib tursa, xolasa, haftadan haftaga bonuslarimiz ko'paytirib qo'shib berilaveradi, Islomjon. Mana gazoblok. Gazoblokda ham optim narxi shu yerda Islomjon xudo xolasa. Mana bu narsa Aristonni xudo xolasa 1 tonna 400 kilolik bochkasi bu narsa Islomjon. Aristonlar. Mana bu tomonda qoliplari bor xudo xolasa, mishalkalari bor xudo xolasa. O'rab qo'yibmiz mana kechacha yomg'ir yoqqanda ustini o'rab qo'ygandik. Mana bu narsa mishalkalari xudo xolasa. Islomjon. Xolasa qancha bular nechta qolip bo'ladi? I narxi qancha? Nechta g'ish chiqadi? Komplekt holatida qolipni 2 ta emas, 3 ta qilib beramiz. Agar listi qalinligi necha desa, 3 plisovoy cherez shtangli bilan kelishaversin. 1.5 ming dollardan xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beraman. 1.5 ming dollardan Islomjon. Faqat Islomjon Jo'rayev kanalidan chiqdi desa, so'rab kommentariyani ko'rib olaman. Nima deb yozgan, kim deb yozgan, tekshirib keyin beraman xudo xolasa Islomjon. Gap yo'q. 1.5 ming dollarga bittasidan 12 ta chiqadi. Ya'ni 36 ta g'ish chiqadigan qolipi, mishalka bochkalari va ariston bochkalari bilan hammasi. Islomjon yana bitta yangiligim bor. Dastavkasi ichida kommentariyada mashoy oxirigacha xudo xolos oktyabr oyi kim yaxshi fikr yozib, chiroyli yozsa, mana shu komplekt ichiga lomboz apparatini besplat mana bonus qo'shib beraman. 250 dollarmidi? Tekinga 250 dollar endi besplat deb qo'shib beraman. Kommentariyada tekshirib turaman. Mana shu oyda oxirigacha bonus lomboz apparatini kirib ketadi ichiga. Ana bu sizlarga bonus kerak bo'lsa, bonus mana bizning kanaldan. Aka men 1-2 ya'ni 15 kunlarda, 1-2 haftalarda kelib yana vaziyat kuzatib turaman, bo'layotgan ishlarni. Albatta. Ko'rsatib boraman aka. Xudo xolasa inshaalloh. Kelamiz, yangilik bo'lsa aytamiz. Obязательно chiqaramiz. Sog' bo'ling. Alloh rozi bo'lsin sizlardan ham. Lak bosish esdan chiqmasin. Lak bosgan qo'llaring Ka'batullohni ushlasin iloyim.